assalomu alaykum hammanglarga universal oshxonaga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan qovoqli bo'tqa ya'ni o'zbekchasiga aytganda shirqovoq tayyorlaymiz birinchi bizaga guruch shakar qovoq sut kerak bo'ladi hamda ozgina tuz birinchi qovog'imizni artib urug'larini olib tashlab kubiklarga bo'lib olamiz xohlasa maydaroq xohlasa kattaroq qovoq tez pishgani uchun man kattaroq kattaroq kubiklarga bo'lib oldim kastrulkaga solamiz ichiga suv solib 1-1,5 litr atrofida suv solamiz Gaz ustiga qo'yib qaynatamiz 15-20 minut qovog'imiz yumshagunicha qovoqni endi o olamiz ichidan yaxshilab ezib pyure qilib olamiz xohlaganlar blenderda maydalab olishligi ham mumkin farqi yo'q uni endi qovoq qaynagan suvimizga guruchimizni solamiz yuvilgan guruchchi aralashtirib olamiz guruchlar yopishib qolmasligi uchun bir biriga manda suv kam ko'rindi 500 yuz millilitr qaynagan suv yana qo'shib yubordim ezilgan qovoqni solamiz pyuresini yaxshilab aralashtiramiz guruch yumshaguncha yigirma minut pishiramiz ozgina yumshab olishi kerak guruch endi sutimizni quyamiz sutni quyib tuz solamiz o'rtacha olovda qaynatamiz kovlab turishi kerak tagi yopishishi mumkin kovlab kovlab turamiz ancha quyilib qolgandan keyin keyingina shakar şeker solamiz shakar ham xohishingizga qarab to quyuqroq kasha bo'guncha kovlaymiz olovini o'chirib 10-15 minut qo'yib qo'yamiz bir biriga shirasi o'tishi uchun Men suyuqroq tayyorlayman chunki sovugandan keyin yana ham quyuqlashib ketadi bu agar kimdir quyuqroq xohlasa suvini kamroq qilib qaynatishinglar mumkin lekin biz suyuqroq xohlaganimiz uchun suvini ko'proq qilib pishiraman ustiga saryog' yoki quritilgan mevalar bilan juda ham mazali ketadi dasturxonga tortsanglar ayniqsa bolajonlar sevib iste'mol qilishadi qish kunlarida ham foydali taom hisoblanadi yoqimli ishtaha keyingi videoda ko'rishguncha